Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi? Ko'pchilik kameraga yozibdi, yaqindan olib ko'rsating. Uстановка qilingan bo'lsa, qanday uстановка qilinadi? Shular haqida o'z batafsil aytamiz, mana bular. Tak, krasa qilinmagan varianti. Bular krasa qilingan. Chiroyli gladka chiqadi. Yaltirashini o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Bu pastrog'i 1,5 metrligi. Xo'p. Bular 2 metrlik. Bu 2 metrlik. Xo'p, eng chetdagi ikkitasi 2,5 metrlik. Eniga hammasi standart 2 metrdan bo'ladi. Narxi bo'yiga farq qiladi. Chetdagi 1,5 metrlik, xo'p, eni 2 metr, bo'yi 1,5 metr, 300 ming so'm chiqadi. Xo'p, qolganlari 2 metr eni, 2 metr bo'yi, 350 ming so'm chiqadi. Sexning o'zidan bu, mahsulotning o'zi. Tak, eni 2 metr, bo'yi 2,5 metrliklari 450 ming so'm chiqadi sexning o'zidan. Kelishtirib beramiz, yana ozgina o'tib beramiz. 350 ming so'm, 450 ming so'm ichiga nima kiradi deganlarga, xo'p, stoykasi, panellari kiradi. Xo'p, bu 2,5 metrlik bo'lsa agar bitta stoyka 5 ta panel kiradi, bu 2 metrlik bo'lsa agar bitta stoyka 4 ta panel, eng chetdagisiga 3 ta panel ketadi. Bu 1,5 metrlik bo'ladi. Uстановка qilish jarayoni uncha qiyin emas. Stoykalarni o'rvenga qo'yib, tak, hozir fokusni. Stoykalarni o'rvenga qo'yib, keyin tepadan kasetalar tashlab chiqaveradi. Ikkita stoykani o'rvenga qo'ytirgandan keyin tepadan kasetalarni tashlab chiqaverasiz. Tamom. Yaqindan ko'rsataman. Taxtaga o'xshagan fasonlarimiz, tagiga sokolni ikki kamera qilganmiz. Bugulimiz ham juda chiroyli chiqqan. Bugulimiz ham bagati. Legendarni padrashka. Mana bugulimiz ham naqsh varianti. Bu ham padrashka.